Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mo'minlar, mana hozir men yana qabristondaman, Baqiq, Jannatul Baqiq qabristonidaman. Chunki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam qabristonga bizni ziyorat qilishimizni nasihat qilganlar. Chunki nima uchun u kishi ko'p kelganlarki, qabristonga boringlar, oxiratni va o'limni sizlarga eslatib turadigan. Mana subhanalloh, mana chetdagi turgan yangi qabrlar. Subhanalloh, yangi qabrlar. Har namozdan keyin Madina Munavvarada janoza bo'ladi. 10-ta, 20-ta vaqt soat keladiki, 50-ta odam ham kunmadi. Kuniga Alloh taoloning amri bilan 50-ta, 60-ta insonlarni ko'mishadi. Subhanalloh. Mana hozir janoza haramda o'qiladi, haramda. Keyinchasiga subhanalloh insonni olib kelib ko'ngandan saga mana egalari. Mana bu yerda egalari turibdi, mana qator bo'lib turishibdi. Hamma ta'ziya berib ketishadi. Bu saudiyaliklar o'lgan. Lekin birorta umrachi bo'lsa, hoji bo'lsa, uni hech kimi yo'q. Uni shuni dafn qiladi, duo qiladi, ketishadi. Mana bitta katta dalil. Mana biz qabristonda biz mana odamlarni dafn qilishda, subhanalloh, dafn qilishda. Biron joyda millonni ko'rganim yo'q, Qur'on o'qigan yo'q, faqat duo qilib ketishyapti. Bizdachi O'rta Osiyoda voy milloga millonlarni tagi ko'rpalarni qo'yib, Qur'onlarni o'qittirib, kim o'sha o'likdan chiqqan o'sha tobutdagi narsani beringlar o'shalarga deydi. Kimlar ko'rpasini olib ketadi, kimlar bu materialni olib ketadi. O'sha inson o'ldimi, sen nimaga hazar qilasan? O'sha ko'rpasini yo masjidga berib yuborasan, yo gilamini masjidga tashib ketasan. Nimaga bunaqa ishni qilasanlar? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni sunnatlaridan qilish kerak. Yo'q narsalarni biz tarafda ko'p odamlar qilishadi. Subhanalloh. Mana dunyo juda ham kichkina. Daje Saudiya Arabistonida podsholarni ham qabri ana shunday. Ko'rdingiz dunyo qanaqa kichkina? Ko'rdingizmi? Bizga ham shunaqa joyda kelib yotish nasib qiladimi, yo'qmi? Biz ham bir kun yo bir kun kelib biz ham o'lib ketamiz inshaalloh. Mana bitta mana yosh ballarni qabri. Katta odamlarni qabri, subhanalloh. Mana qabr tayyor. Shuni shunday ko'tarishadi. Ichiga yangi o'liklarni qo'yiladi. Subhanalloh, yangi nima ko'milgan. Subhanalloh, mana shunaqa dafn qilishadi Saudiya Arabistonida. Tayyor lahatlar buni. Qabristonga kelib odam ibrat qiladi, oxiratni eslaydi. Bir xil odamlar qabristonga borishni qo'rqadi. Nafaqat bu yerga kelib ziyorat qilish, bu o'zlaringni qishloqlaringda, o'zlaringni shaharlaringda borib qabrlarni ziyorat qilinglar. Bu savob. Oxiratni eslatadi, o'limni eslatib turadi. Subhanalloh, mana bu yerda ham odamlarni ko'rishdan shunday suv qiladiki, ular cho'ksin deb. Subhanalloh. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh.